Bir pokistonlik bir bola payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'ta muhabbatli ekanlar. Ismlari Muhammad ekan. O'sha bola kim Muhammad deb ismlar bilan zikr qilinsa, o'rnidan turarkanda "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deb shu narsani qalbi qo'lini ko'ksiga qo'yib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salovat aytar ekan. O'sha narsani hayotiga odat qilgan ekan. Uni o'rtoqlari kalaka qilib "Muhammad" deb qo'ysa, darrov turar ekanda qo'lini ko'ksiga qo'yib "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deydi ekan. U shunga odatlangan ekan. Kim "Muhammad" deb chaqirsa, qo'lini darrov ko'ksiga qo'yar ekanda "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deydi ekan. Bir qancha muayyan yoshga yetib hajga borishlik nasib qilibdi. Shunda haligi xursand bo'lib haj amalidan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzalarini borib ziyorat qilishlik menga nasib qilsin deb, o'sha joyda ziyorat qilib, Rasululloh sallam bilan salomlashib kelaman ekanda degan xursandchilik bilan haj amalini bajarishlikka hajga safarga otlanadi. Haligi joyda haj amallarini bajarib, endi Madinai Munavvaraga boramiz deganda sheriklari hammasi ketib qolibdi. Shunda endi o'zim qoldim deb Madinai Munavvaraga yo'l oldi. Madinai Munavvaraga kirib kelayotganda kechasi kirib boribdi. Kirib borganda bashang kiyingan, chiroyli, xushbichim bir inson ro'paralariga chiqib, "Musofir ko'rinasiz, birodar", debdi. "Ha, musofirman." "Madinaga keldingizmi?" desa, "Yo'q, Madinaga emas. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzalarini ziyorat qilib, u zot bilan ko'rishlik uchun keldim", debdi. "Bo'lmasam yuring, men sizni Madinani aylantiraman", deb hamma joylarda aylantirib payg'ambar alayhissalomni masjidlariga olib kiribdi. Mana ustunlarda, hamma ustunlarda ko'rsatib, falon yilda, mana falon yilda yil qurilgan, falon, hamma narsalarni tushuntirib, oxir tahajjud vaqti bo'lib qoldi. Billa tahajjud namozini o'qishibdi. Billa tahajjud namozini o'qishgandan keyin haligi ulug' inson haligi odamni tark qilib, "Ko'rishamiz", deb haligi odamni tark qilibdi. Shunda haligi Muhammad ismli bola "Juda atiri shirin ekan", debdi. Ertalab chiqib shu do'kondan shu atirni topib, "Shuni o'zimga sepib yuraman, juda xushbichim atir ekan", deb. Chiqib do'konga kirib aytibdiki, bomdodni o'qib bo'lgandan keyin chiqib, "Madinani eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsat", debdi. Desa, "Sen bu joydan topolmaysan, u teparoqqa chiqsang, eng qimmat atirlar o'sha yerda sotiladi", debdi. Kirib haligi joyda aytibdiki, "Keling", deb kutib olsa, "Menga Madinani eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsatgin, o'shani sotib olmoqchiman", debdi. Ko'rsatsa, "Yo'q, bu emas, bundan ham yaxshisini, buning boylarini sep atir sepadigan insonni atirini bergin, bu ham emas", debdi. Keyin tortishib haligi do'kondor bilan haligi odam, Muhammad ismli bola tortishib tursa, o'sha Madinani shayxlaridan bir inson do'konga kirib ketdi. "Shu yerda bir atir olaman deb tortishayotgan inson bormi?" debdi. "Ha, inson uni", debdi. "U holdan beri Madinani boylarini atirini ber deb bizga to'polon qilyapti", debdi. Kelib haligi shayx Muhammad ko'rib turib, "Bir ko'rishlikka izn bering menga", debdi. Keyin quchoqlashib ko'rishib, qulog'iga aytibdiki, "Birodar, siz u atirni topolmaysiz", debdi. "Kecha sizni billa ziyorat qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizni shu joyda Madinani aylantirgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam edi", debdi. Desa, haligi bola ko'tara olmasdan qalbi jo'shib ketib, o'sha shayx qo'lida jon beribdi. Keyin do'kondorlar yugurib kelib, "Bu kim, qanaqangi inson?" desa, "Kechqurun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni tushimga kirib, falon joyga borasan, do'konga kirsang, bir inson o'sha joyda atir talashayotgan, atir olaman deb o'sha do'kondor bilan talashayotgan bo'ladi. Seni qo'lingda jon beradi, seni o'sha kafanlab, yuvib, dafn qilishlik seni bo'yningga vazifa. Biz bu yoqda kutib turamiz uni", debdi. Bu xotimani qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan har birimiz muhabbatimiz shunaqa bo'lishi kerak ekan. Chunki qiyomatda bizni do'zaxdan shafoat qilguvchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lar ekan. Har kuni o'zimizga o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikni odat qilishimiz kerak ekan.